Bizda moddiy va nomoddiy madaniy merosni asrab avaylash, ularni kelajak avlodga yetkazishga katta e'tibor qaratiladi. Ko'p asrlik kitoblar ham shular jumlasidan bo'lib, ushbu ma'naviy boyliklarni respublikamiz hududidan noqonuniy olib chiqib ketishga yo'l qo'yilmaydi. Davlat xavfsizlik xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan hozirgi lavhamizda 16 asrga taalluqli noyob Qur'on kitobini chet el fuqarosiga sotilishining oldi olingani haqida so'z boradi. O'zbekiston o'zining buyuk allomalari bilan islom sivilizatsiyasi ulkan hissa qo'shganligi, qadimiy Buxoro va Ko'kna Samarqand kabi shaharlardagi tarixiy obidalar, Hazrati Imom majmuasida saqlanayotgan muqaddas Usmon Qur'oni va boshqa nodir kitoblar hamisha musulmon dunyosida katta qiziqish uyg'otib kelganligi ayni haqiqat. Zero aksariyat qismi musulmonlarni tashkil qiluvchi respublikamiz fuqarolarining qo'lida hali hamon islom diniga taalluqli tarixiy va ilmiy ahamiyatga ega kitob, qo'lyozma asarlar borki, ulardan millat ravnaqi yo'lida oqilona foydalanish lozim. Afsuski, oramizda bunday noyob kitoblarni mo'may daromad ilinjida chet el fuqarolariga sotmoqchi bo'lgan kimsalar ham uchrab turibdi. Davlat xavfsizlik xizmati Farg'ona viloyati boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida muqaddas Qur'on kitobining noyob nusxasini qirg'izistonlik fuqaroga 150 ming AQSh dollariga sotishga uringan shaxslar qo'lga olindi. Mazkur qadimiy noyob kitob Buxoro shahrida yashovchi Farruh Sharapov tomonidan Farg'ona viloyatiga sotish maqsadida olib kelingan. Sharapov Farruh Farmonovich 1970-yilda Buxoro shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi, ma'lumoti oliy, oilali. Mani menda Qur'on Karim kitobi bor edi. O'shani men olib, malik o'rtog'imni yoniga Qo'qon shahriga keldim. Bitta qirg'iz bilan tanishib, Qirg'iziston chegarasiga Chimyonda uni sotmoqchi bo'ldim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Farruh Sharapov Qo'qonlik tanishi Abdumalik Qosimov bilan birgalikda Farg'ona viloyatining Qirg'iziston bilan chegaradosh bo'lgan Chimyon qishlog'idagi choyxonada xaridor bilan ko'rishadi. Kelishuvga asosan Farruh Sharapov 150 ming AQSh dollarini olganidan so'ng kitobni O'zbekiston chegarasidan aylanma yo'llar orqali Qirg'izistonga o'tkazib berish kerak bo'lgan. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligining ekspertiza xulosasiga ko'ra, 16 asrda qo'lyozma shaklda bitilgan ushbu Qur'oni Karim usta xattot Mulla Yusuf Sahhof tomonidan kitob shakliga keltirilgan va taxminan 19 asr oxiri 20 asr boshlarida qayta restavratsiya qilingan. Mutaxassislar fikricha, Samarqand xattotlik maktabi uslubiga taalluqli qariyb 5 asrlik tarixga ega, sahifalarga oltin suv yugurtirilgan benazir qo'lyozma kitobning taxminiy qiymati 1 milliard 880 million so'mga teng. Hozirda ushbu holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Respublikamiz hududidan olib chiqib ketilishi taqiqlangan kitoblar sirasiga kiruvchi ushbu nodir Qur'on kitobi endilikda O'zbekiston tarixi davlat muzeyiga topshiriladi.